Assalomu alaykum azizlar. Hozirgi gapim ba'zi bir erkaklarga. Menga anu til besuyak deb har balo yozasizlar-yu. O'pi yana bir narsalar qilay deb yozasizlar-yu, o'shalarga bag'ishlangan murojaat bu. Baraka topkurlar. Shunaqa yozganlarni men storiesga qo'ysam, keyin sizlar yozasizlar-mang. Meni sharmanda qildingiz. Sizning podpeshiklaringiz orasida meni tanishlarim bor. Men endi nima degan odam bo'ldim? Gapga javob berish kerak. Til besuyak deb har baloni gapirish kerak emas. Kim mamlaqa iddia qilish kerak emas. Meni ko'nglim og'rib qoldi, dilim og'rib qoldi, sizdan xafa bo'lib qoldim, sizni yaqin olib gapirdim. Savol sizlarga. Siniylarga, opaylarga, onaylarga shunaqa deya olasizlarmi? Pichoqni avval o'zingizga uringlar, og'rimasa o'zgaga. Yoki sizlarni siniylarga, xotiningizga opaylarga, onaylarga kimdir shunaqa deb yozsa, keyin hisobini so'rasanglar, yaqin olib yozuvdim, hazil qilib yozuvdim, desa nima qilasizlar? So'yib tasharsizlar o'sha joyda. Xuddi shunday, men ham birovning qizi, opasi, singlisi va bo'lajak rafiqasiman. Shu paytgacha men o'zimga gard tekkizdirmaganman. Bundan keyin ham tekkizdirmayman. Men salbiy rol o'ynadim degani, men anunaqa qizman degani emas. Men bilim yurtida 4 yil o'qib, oliy ma'lumotli aktrisa degan unvonni olganman. Shuning uchun ham men bu rollarni o'ynayman. Tushunyapsizlarmi? Munda o'ylab ko'ringlar, qaysi farosat bilan shu gapni gapirish mumkin. Keyin gapingizga javob bermasanglar, nima qilasizlar gapirib? Yana urushib, dilimni og'ritdingiz, ko'nglimni og'ritdingiz, siz zvezda bo'lib qopsiz, osmon bo'lib qopsiz, boshqa aktrisalar ko'taradi emish. Boshqa aktrisalar ko'taradi degani men emas. San'atkorning tuprog'i yengil bo'ladi degani emas. Men to'g'ri yo'l bilan, o'zini mehnati bilan yillab menga o'xshab mehnat qilib chiqayotganlarni ko'pini taniyman. Ba'zi birovlarni hamma san'atkorlarni bir xil o'ylash kerak emas. Har baloni gapirish kerak emas. Biz ham odammiz, bizda ham qalb bor, ko'ngil bor. Kechirib qo'yasizlar-yu, men seni kashf qilganman, men seni olib chiqqanman. O'zi o'tgan safar shu gapni ichimga yutgandim. Hozir ham o'pi, unaq qilib, bunaq qilib degan gapni show biznesdagi odam aytibdi. O, baraka topkur, men o'tgan safar hazilga oldim, ichimga yutdim. Vaholanki meni boshlovchi sifatida kashf qilgan odam Yulduz opa Hoshimova bilan Sevda opa Niyozova bo'ladi. Kinoga meni olib chiqqan odam Nodira opa Muhammedjanova bo'ladilar. Hozir men Asabdaman, men to'g'ri tushuninglar, asabim tarang. Men o'sha paytlar eshikni taqillatganimda hech qaysi biringlar meni olmagansizlar, kinoga ham, televideniyaga ham. Ba'zi bir boshqa-boshqa talabinglarni, takliflarni qo'ygansizlar. Perit faktim. Ayollar martroq, o'sha ayollar menga yordam qo'lini cho'zgan. Birovni tahoratiga namoz o'qmanglar. Tushunarlimi? Chidasanglar yozinglar. Umuman olganda yozmanglar, meni yoqtirmaysizlarmi, meni ijodim sizlarga kerak emasmi, kuzatmanglar meni, o'zingizlarni gunohingizni ko'paytirmanglar. O'zingizlarni tashvishinglar, o'zingizlarni quvonchingizlar ko'proq bo'lsin, menga vaqtingizlar bo'lmaydi. Bekorchilikdan sizlar hozircha o'z odamni oyog'i bilan emas, tili bilan yuribdi. Oyoq bilan yurish kerak, boshqa ish bilan band bo'lish kerak, gunoh ko'paytirish kerak emas. Meni qabrimga sizlar tushmaysizlar. Men ham sizlarni qabrlaringizga tushmayman, tak shuda ne nada, birovni gunohini hisoblab, birovni savobini hisoblab. Sen piyarşitsasan, sen mashhursan, tushing bor, men seni oldin hurmat qilardim, endi hurmat. Nima, men agar voy deb javob yozganda hurmat qilarmiding? O'pi degan gapinga men nima deb yozishim kerak edi? Men sharmandayin chiqarib to'g'ri qildim, chidasang yoz. Bo'lmasam yozma. Men shu paytgacha o'zimga gard tekkizdirmaganman. Meni yaxshi ko'radiganlarga, meni hurmat qiladiganlarga, meni ijodimga to'g'ri ko'z bilan qarab, aktrisa ekanligimni hisobga oladiganlarga katta rahmat. Men sizlarni yaxshi ko'raman, men sizlar uchun mehnat qilaman. Lekin meni yoqtirmaydiganlar mendan narroq yuringlar. Men masalan yoqtirmaydigan odamlarimga yaqinlashmayman. Ey Xudoga shukr, men birovni ketini kovlashga, g'ibat qilishga, telefon qilib kamroq chiq, kimdan men ko'p chiqasan deb g'arazini ko'ra olmaslik gaplarni gapirishga shaxsan men masalan vaqtim yo'q. Birovni nima deydi, erishgan yutug'i uchun quvonishni o'rganinglar, baraka topkurlar. Birovni sarhisob qilmanglar, o'zingizlarning hayotingizni, o'zingizlarning xatoingizni o'ylanglar, birovni tinch qo'yinglar. E'tibor uchun rahmat. Xafa bo'lganmisizlar, uzr. Bu haqiqat.